Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah Hak Subhanahu ve Teala barcalarımızdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den menhaclarda, sünnet saniyelerde hayatımızda olup barışlığımızda uzun muvaffak kılsın. Her birimiz kalbimizde Resulullah'ını yakışık görmemiz ve şu muhabbet hakiki buluştuğuna, muhabbetimizde sadakatli buluştuğumuzda ve muhabbetimiz amalimizde ko'rinishligini Alloh taborak va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini Zadum Mallazadalah kitobi asosida o'rganishlikni davom ettiramiz. Demak, qovuldagi va amaldagi ixlosning vojibligi mavzusidagi galdagi hadis. Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Man ata firoshahu wa huwa yanwi an yaquma yusolli min al-layli faghalabathu 'aynahu hatta asbaha kutiba lahu ma nawa." وَكَانَ نَوْمُهُ صَدَقَةً عَلَيْهِ مِنْ رَبِّهِ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanahu wa ta'ala'nı bizge bergen bir rahmeti, bizge bergen bir fazlını, bayanını, zikrini keltirip aytyaptılar ki biron bir insan firoshiga o'zini yotog'iga borsa. Yotayotgan payti kelib, yotayotgan paytda kechasi turib namoz o'qiyman deb niyat qilsa, tahajjud, tungi ibodatni niyatini qilib yotadigan bo'lsa-yu va uni ikkita ko'zi g'olib qilib qo'yadigan bo'lsa, ya'ni uxladi va uyg'ona olmay qoldi, uyqu unga g'olib kelib qoldi va hattoki tong otgungacha, bomdat vaqtigacha uxlab qoldi va uyg'ondi. Endi Alloh subhanahu va taolo unga niyat qilgan narsani ajrini yozadi. Allohu akbar. Alloh subhanahu va taolo fazilli karamli zot. Niyat qilib turib tahajjud o'qiyman deb yotgan inson agar uyg'ona olmay qolsa, Alloh subhanahu va taolo unga mana shu tundagi ibodatni ajrini yozadi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Va uni uyqusi Robbisidan unga berilgan sadaqa bo'ladi deb Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Yana ta'kidlab aytamiz, bu niyatida sodiq bo'lgan insonni holati. Masalan, bugungi kunimiz bilan qiyos qilib aytadigan bo'lsak, qish mavsumlaridamiz hozir. Bir inson soat 12 da, 2 da, 3 da uxlayapti o'zi. Juda kech yotyapti, tura olmasligi aniq. Charchagan, quvvati ketgan, kuchi ketgan, tura olmasligi aniq. Tura olmaydi, o'zi ham biladi, ko'zi yetadi. Yoki o'zi biron bir sababni qilmayapti. Ta faqat niyatini o'zini chiroyli qilib qo'ysa, unga taalluqli emas bu. Taalluqli bo'ladigan sabablarni qilgan. Alloh subhanahu va taolo uyg'otishligini so'radi. Uyg'onaman dedi. Haqiqiy qasd bilan, haqiqiy qalbidagi ixlos bilan, niyat bilan uxladi. Qalbida qasdi bor shu narsaga. Alloh subhanahu va taoloni banda hech qachon aldolmaydi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz, yaxshi tushunishimiz kerak. Biz insonlarni aldaymiz. Dunyodagi hukm chiqazadigan odamlarni, hukm egalarini aldashimiz mumkin. Lekin Alloh subhanahu va taoloni banda aldolmaydi. Qalbida nima borligini Alloh subhanahu va taolo biladi. Ya'lamu ma fi sudur. Qalblarimizning ichidagi, qalblarimizning to'rida nima bor ekanligini Alloh biladi. Qasdimizda, niyatimizda sodiqmizmi, yo'qmizmi Alloh biladi. Demak, banda uxlayotgan paytda, yotishdan oldin, "Ey Alloh, men tahajjudga turaman." Vahli uxlayapti, niyatni qilyapti, sabablarni qilyapti. Lekin uxlab qoldi. Unga uyqu g'olib bo'lib qoldi. Alloh subhanahu va taolo bandasiga sadaqa berdi. Uyquni unga sadaqa qilib berdi va shu bilan birgalikda unga tahajjudni ajrini Alloh subhanahu va taolo yozadi. Niyatiga yarasha, niyatida sodiq bo'lganligi uchun Alloh hammamizni niyatimiz to'g'ri bo'lishligini, niyatimizda sadoqat bilan, ixlos bilan amallarga yuzlanishligimizni Alloh taborak va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.